السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام شوف الأخن ليس الأخ شمس الأخ قد تبو سرينا مون بلا صغ بلا رئيس لا كوغا نايدا أرقام كما سيدان نبوي أوزر ما سيدان نبوي كيد يابس حيث نموز أخياني كيد يابس ما شاء الله كوغا نايدا أدامنا غسكو كيد شابت الحمد لله واخكي والدك أوزر صوت وشيارم فجر نموز تقريبا يارم صوت قولة برينج دان حيث لي مبارك سن إن شاء الله قد تبو سرينا مون بلا صغ بلا كيلا برينج فيديو مزي بوشن Azizler, kurganlarda, xaridlar, odamlarda ko'pligini ko'ryapsizlar. Mashalloh, tabarakalloh. Hamma Masjid Navoiy ketyapti. Mashina to'g'ri, Masjid Navoiy. Har tomonlarda yo'llarni bekitib qo'yishgan. Malisalar rasa ko'p. Chunki mashina rasa ko'p azizlar, odamdan ko'ra mashina ko'p azizlar. Qala u tomondan ham insonlar ketyapti, bu tomondan ham ketyapti. Inshaalloh, joy topiladi, absan? Inshaalloh. Inshaalloh. Boraylik-chi. Nasibimiz ko'ramiz. وتكان هايت علي قربان هايت قرباماس عيد الفطر وتكان هايت ماشي توقو ديغو علي فندق ارقاسو قوقو ديغ نيميشن ايوا جويلار يوغودي ايوا جو يوغودي ماشتان هامس تولايد كيغاني ديدا اين نمازدي اوقوب يعني بامداد نمازدي اوقوب اشتي كيغين جوناغاني ديغ ايوا حاضر يعني بامدادكا 20 دقيقه واخراق كيلك من ازدار مسجد نبوی گرس ایاقم قلیک ماشاءالله تبارک الله. و تمام دایزدار مرکز شمالیه دیل ده. مسجد نبوی نه شمال تمامه. خیلی آدم نرده قبلیگه نه. ماشاءالله. خیلی ازدار مسجد نبوی گرس ایاقم من. خیلی من دی عتل دیون در قیشت ماشاءالله تبارک الله. مزه هیچ کاری ابتدا ماشاءالله. کمتر تکیه ابتدا. آه ماشاءالله. رسا زور ماشاءالله. اون اتیم قیشت خیلی. Atam qo'yib. Mashalloh. Ko'rganlaringizda azizlar, masjid anaboyga ham kirdik. Azizlar, bugungi videomiz ko'rganlaringizdek hayit kuni bo'ladi inshaalloh. Madina Munavvaroga hayit namozi va hayit holati qanaqa bo'ladi, shuni sizlarga ko'rsataman. عزیزlar الحمدلله فجر نماز دی یعنی بامداد نماز دیم مقبول دیک قیل عزیزlar آدم‌ها طول ده ماشاءالله تبارک الله مسجد نبوی نپسیم تی پسیم طول ده عزیزlar ماشاءالله تبارک الله جایی وجود دارن الله أكبر والحمد
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على السنة والأثر. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. من الحمد لله ازلر حيث نمازمزي مقبول لك شنده ازلر اطارمزكي حيث مبارك بسن قطة وسلين امام بويلة صاغ بويلة بطة عربي تلقى كل عام وانتم بخير ديش هذا يعني هار يل سلر امام بويلة صاغ بويلة ايوه وباشقة تلقى يم عيد سعيد بخيش هذا شنده ازلر حيث نمازمزي مقبول لك انده هلا ازلر ما شاء الله تبارك الله مزارة نكوريا بسلام ما شاء الله تبارك الله طعم ما شاء الله تبارك الله راسه جوزال كبت ما شاء الله تبارك الله هم نماز وقب شكيت يبته بات بو فيديو قلي يبته ما شاء الله تبارك الله جاي راسه زور عزلر ما شاء الله كسلاني تبقى جو قلر مزه ايوه هوايم انت ايس استغماس ده اخشي ده الحمد لله صار وقت مزه بره ايوه پس هم... پسام باشه تیپه باشه ایکویم هرکه ایکویم ایوا ماشاءالله همه هایتلیک خیلی هست ایندا ساعت کاکی تامز ایندا ایندا توغر ان شاء الله قوی بازار گبرامز ایوا برنچی ایشیمز قوی بازارلی بولاد ان شاء الله چون بو قربان هایت قوی گه باش کرک قوی بازار دی هم سیلر کوزاتما ایزلر ان شاء الله قنده کچیمز کرک اپ ساعت بر حرکت قلامز توغر قوی بازار گبرامز 1 2 3 من الحمد لله ازلر قلقانم گه متکلیك یعنی قوی بازار گه متکلیك ازلر بو ایندا هایت ikinci kun ازلر birinci kunga hammasi uxlash bo'ldi. Yomon charchab kelgandik azizlar. Masjiddan Navoiydan. Chunki mashinamizni Masjiddan Navoiydan taqriban bir 20 daqiqalik uzoqroq to'xtatib qo'ygandik. Yarim soatda. Eyo, yarim soat uzoq joy to'xtatib qo'ygandik. Yarim soat borishimiz, yarim soat kelishimiz, 1 soat yurib rosa charchadik azizlar. Shuning uchun azizlar charchaganimizdan borib uyda alo tur uxladik. Uxlaganimizdan keyin kela olmadik qo'y bozorga. Hozir 2-chi kun azizlar yangi namozimiz o'qib kelyapmiz qo'y bozorga. Hozir soat 6 bo'lyapti. Azizlar mashallah tabarakalloh 2-chi kun bo'lsa ham odamlar rosa ko'p kelishyapti. Qo'y bozorida joyi qatta desalar azizlar, bu qo'y bozor tog' Uhudning orqasiga. Madina Munavvaraning eng katta qo'y bozori azizlar. U keyin haramdan taqriban 20 daqiqa uzoq. Yeringlar endi qo'y sotib olamiz. U keyin sizlarga narxlarini ham ko'rsatamiz. Ketdik. Mana azizlar, mana shu qo'y bozor Madina Munavvaraning eng katta qo'y bozori azizlar, mana shu. Qaylar mana tog' Uhud azizlar. Mana shu tog' Uhud. Tog' Uhudning orqasiga mana shu qo'y bozor azizlar. Dina Munavvarada azizlar faqat bitta qo'y bozor bor. Mana shu azizlar. Oldin azizlar oddiy vaqtlarga matta qo'ylar qo'yilgan bo'lmaydi. Lekin hayit kelaversa, mashlar hammasi tulgan bo'ladi. Ko'rganlaringiz azizlar, qaylar qo'ylardi, mashallah tabarakalloh. Mana qo'ylar azizlar Madina Munavvarada qo'ylar ekan. Mashallah tabarakalloh. Odamlar rosa ko'p, matta boshqa xil qo'ylar ham bor ekan. Qaylar mashallah tabarakalloh. Azizlar mashallah mana ular rosa chiroyli ekan. Kattaligini ko'ryapsizlar. 2800 euro deyapti. Mana ular qo'ylar. Mashallah. Azizlar, qo'y bozorida bu tomoniga keldik. Qaylar, hammasi qo'y azizlar. Qaylar, mana shu hammasi qo'y. Qo'y do'konlar. Buni arab tiliga xo'sh deyiladi. Do'konda xo'sh deyiladi. Mashallah, tabarakalloh. Odamlarni ko'ryapsizlar. Hozir kam azizlar. Biz oldinroq kelganmizki, zahmatdan qutulaylik deb. Mashallah, tabarakalloh. Mashallah. Kam hada? Harri khayr min as-souq. Kam? 1500. Qancha atyapti sant? 1500 dollar. 1500 lira? Dollarga qancha bo'ladi? 400 dollar. Ha, mashallah. Hada kam? 1500 deydi. Azizlar, 3-chiga keldik. Mashallah, tabarakalloh. Qo'ylarni ko'ryapsizlar. Qancha ekan soat batta? 1300, 1400, lekin yoshi katta ekan. Ha, azizlar, mana qo'ylarni qaylar. Mashallah, tabarakalloh. Mashallah. Mashlar hammasi do'konlar izlar qaylar. Shunday ketgan to'g'ri. Azizlar, mana do'konlarda iman bor. Mana do'konlarda iman qo'y bozorga kelsangiz, shu do'konlar bo'ladi. Lekin mana bu yerda yangi do'konlar ochilgan. Hoshlar, bu faqat hayit kuni to'filadi ular. Aylar, mashallah tabarakalloh. Ular o'zlari boqgan, o'zlari boqganlarda cha kelib sotishadi. Bitta haroj bo'ladi eng ko'p azizlar. Shuni komil hammasini bir yilda sotishadi. Bitta odam hammasini sotib oladi. Agar sota olishmasa, keyin toqqa-toqqa sotib olishadi keyin. Ular hammasi azizlar, hammasi tashqaridan keladi. Madina Munavvara, Toy va shu tomonlardan olib kelishadi. Aylar, mashallah, tabarakalloh, qo'ylarda. Sizlar mashallah har xil qo'ylar bor. Lekin Madina Munavvarada sizlar Saudi Arabistonga ommatdan eng ko'p qo'ylar mana shu qo'ylardan bo'ladi. Bu qo'ylar eng ko'pi Sudondan keladi. Aylar, eng ko'p qo'ylar mana shu bo'ladi. Eng ko'p yuradigan qo'ylar ham mana shu qo'ylar yuriladi sizlar. Abdusamad, qancha atayapti bu yerda? 1500 300 riyal deyapti. 1300 ha? Mashallah. Bu tarafda 1200.
O'tamanda. O'tamanda. Mashallah. Yoshlar mayda ekan, yaxshi ekan mashallah. Ha, mashallah. Laizlar, mashhur tog' o'xatasizlar. Tog' o'xatda orqasiga kelganingizlar, mana shu qo'y bozor keladi, qaylar. Mana shunday ichkariga ketganingizlar qo'y bozor. Bu qo'y bozor azizlar rasa katta. Shunday ichkariga kirib ketganingizlar. Mashallah, tabarakalloh. Tog' o'xatda kattaligini ko'ryapsizlar. Mashallah, tabarakalloh. Jannatda bir tog' azizlar. Bizlar boshqa do'konga keldik. Bu do'kon rasa katta ekan, qaylar. Har xil qo'ylar bor ekan. Mashallah, tabarakalloh, qaylar. Ko'rganingizlar eng ko'p qo'ylar Madina Munavvaraga mana shu qo'ylardan azizlar. Qo'ylar bu tomonga mana shunaqa ham qo'ylar turibdi. Bu tomonga ham mana shu qo'ylar turibdi. Bu yer mana shu o'zi qo'ylar turibdi. Bitta qancha atayapti yapsan? 1400 deyapti. 1400. Bu tarafda 1600. Bu tarafda 1300. U tomonda orqada. Ha, mashallah. Azizlar, hozirgacha qo'y bozoriga aylanib beribmiz. Hatsamat qo'ylar qanchadan boshlab qanchagacha tugayapti? Chiryoddan. Hozircha ko'rganimizcha shu 1000 dan boshlab 2.5 3000 gacha yetar ekan. Ha, mashallah. 3000 ga hariga juda ham bir zo'r qo'y olar ekan. Mashallah. Ya'ni 1000 dan to 3000 gacha. Keyin hariga yoshiga qaralar ekan, kattaligiga, maydaligiga shuna. Ha, katta maydaligiga ham qaraydi, ha? Odamlar ham ko'paydi, mashallah, tabarakalloh. Bir dam zahma bo'qoldi qo'y bozor. Keyin azizlar, nafaqat bu qo'y bozoriga qo'y bor, hattoki tuyalar ham sotiladi, hatto mollar ham sotiladi. Ya'ni hamma narsa bor ichiga, hattoki so'yadigan joyi ham shu yerda azizlar. Mashalloh, tabarakalloh. Odamlar rasa ko'paydi. Azizlar, qo'yni olib maslahga keldik, ya'ni so'yadigan joyga keldik. Bu so'yadigan joylardan azizlar, qo'y bozorida ichiga taqriban 7 ta bor. Biz birinchisiga keldik. Qaylar, raqam muahidi bu yerda. Qaylar, odamlarni ko'pligini ko'ryapsizmi? Mashalloh, tabarakalloh. Azizlar, odamlar rasa ko'p, ha? Kiyganimizni sotib olib, kiyganimizni hozirgacha chiqardik. Ha, ha, vallohi. Hozir qiynalamiz hozir, lekin. Qiynalamiz. Mashalloh, odamlarni ko'pligini ko'ryapsizmi? Mashalloh. Odam to'lla. Azizlar, qo'yni ham kezirdik. Mashallah, tabarakalloh. Bu yerda suyishyapti. Qaylar. Mashallah. Qaylar. Qo'ylar qaylar. Mashallah, tabarakalloh. Mana azizlar, alhamdulillah qo'yimizni ham suyib bo'ldik. Azizlar, rasa charchadik. Bir qo'yni suyamiz deb odamlar rasa ko'p edi. Qo'y suyib bo'lgandan keyin azizlar, Saudiya Arabistonga bir odat bor. Qo'y suyib bo'lganingizdan keyin uyga kelib, kebdani pishiriladi, ya'ni jigarni pishiriladi. Jigarni pishirib, maza qilib yedik, alhamdulillah. Hozir kechasi bo'ldi, ya'ni ikkinchi hayit bugun. Hozir taqriban soat 12 bo'lyapti. Bolalar bilan shunday chiqqandik. Bu qurbonlik hayiti azizlar. Ya'ni nima? Kabob qilish kerak. Go'shtni istifoda qilish kerak. Shashlik qildik, kabob deyiladi albatta. Hozir endi Madina Munavvaraning eng katta bog'iga keldik azizlar, ko'rganlardek. Sizlarga bu joyda necha marta video qilganman. Doim shunday Madina Munavvaraga aylangan chiqmoqchimiz, eng birinchi joyimiz shu joy bo'ladi. Doim shu joyga kelamiz. Hozir kelgandik bolalar bilan inshaalloh sizlarga qilganimizni, kunimizni qanday o'tkazganimizni hammasini sizlarga ko'rsatib chiqaman. Hozir eng muhimi shashlik au kabob deb pishirish. Ketdik. Mana azizlar, mana shu yerda o'tirdik. Mashallah, tabarakalloh. Bog' rasa to'lgan, odamlar rasa ko'p. Bu Madina Munavvaraning eng katta bog'i, sizlarga aytganimdek, rasa katta joy, lekin mashallah, tabarakalloh, qaniki fikr qilyapsizki, Madina Munavvara hammasi shu yerda. Rasa odam ko'p. Ya'ni qiynalib shu joyda to'xtadik azizlar. Alhamdulillah. Hatto ham bolalar kabobni avshashlikdan masalan o'ndirishyapti. Voy voy voy. Yo, rahmatulloh. Ha, jonim. Ha, qanday? O'tayaptimi, bo'layaptimi? Bo'ladi, inshaalloh. Bu ham bir do'stimiz. Assalomu alaykum. Salom. Voy, assalomu alaykum. Shunday. Endi maza shashlik yeyamiz inshaalloh. Bu o'tni o'ndiryapmiz. Mashallah. Azizlar, bolalar o'n marta turishibdi. Yuringlar sizlar bilan bog'ga kamgina aylanamiz. Azizlar, mashallah, tabarakalloh. Shashligimizni ham pishirishga boshladik. Endi boshqa narsa aytayapti azizlar. Azizlar, osh bilan pepsini ismimizdan chiqaribmiz. Mana oldim, alhamdulillah. Endi to'g'ri joyimizga. Mana azizlar, bog'ga ham yetib keldik. Qaylar, mashallah, tabarakalloh. Mana shu bog' azizlar. Kirilishi shunday azizlar. Rasa katta bog' lekin azizlar. Biz ichkaridamiz, rasa ichkarida o'tirganmiz. Hozir mana shu ichkariga ketyapman. Qaylar azizlar, hatto oyog'iga yurolmaysizlar azizlar. Faqat mashina. Mashinangiz bo'lmasa, rasa charchaysiz albatta. Mana azizlar, charchab oxir. Mashalloh, tabarakalloh. Samad. Mashalloh. Gap yo'q. Gap yo'q, ha? Bizi odatimiz mana shunaqa. Ya'ni misol tashqariga chiqsamiz, sofra qo'yib, osh qo'yib, uy yoramiz. Ha, mana shu akamiz sotdilar. Qaylar, pepsi lozim, billasa keladi va mana u
طحينه و عربلر كوب اشات شادمونه كباب باللام يا اقوات باللام دائما كلاده شن عايزلر فيديو من زاخر قايشتك عايزلر فيديو نتوقات اشتم اسمان جقابت عايزلر وزمان تجقليات كانتم شو فيديو نتوقات بقايتدم شن عايزلر حياتمز شن اقرب توقات ديك الحمد لله سلر قند حيات لين نتوقات تلي و نما قلد لين حيات كون شلر ده همسنا كومنتاتلر قاية يوز ورسل ان شاء الله شن عايزلر فيديو من زاخر قايشتك اقبو فيديو سلر قاية اقتامسة لايك برو اسلر كانال مزيزم ومبرو اسلر كريدوان فيديو مزاكوش كالمس شا السلام عليكم.